Keling, sizga faktlarni aytay. Bizning zamonaviy avtomatlashtirilgan ishlab chiqarish liniyamiz har kuni 5 ta ko'tarilgan kirish pol panelini ishlab chiqarishi mumkin. Ha, bir liniyada kuniga 5 ta panel. Bunday mahsuldorlik sizga ishonchsiz ta'minotchilarga xayr qilish imkonini beradi, ular va'da berishadi, lekin bajarishmaydi. Tasavvur qiling, loyihangiz muammosiz o'tmoqda, har bir komponent aynan kerak bo'lganda kelmoqda. Betlamada. Xitoydagi zamonaviy obyektimiz ilg'or texnologiya va qat'iy sifat nazorati orqali har bir panelning nafaqat sanoat standartlariga javob berishini, balki ularni oshirib ketishini ta'minlaydi. Biz tezlikning ahamiyatini bilamiz, shuning uchun har doim tez va samarali xizmat ko'rsatishga sodiqmiz, har doim vaqtida. Siz yuqori darajadagi loyiha ustida ishlayapsizmi? Sizga ishlash va chidamlilikni kafolatlaydigan ko'tarilgan pollar kerakmi? Abiat bilan siz faqat mahsulot olmayapsiz. Siz o'z ehtiyojlaringizni tushunadigan va biznesingiz muvaffaqiyatiga yordam berishga bag'ishlangan hamkorni qo'lga kiritmoqdasiz. Bizning ishonchli va kengaytiriladigan ishlab chiqarish imkoniyatlarimiz sizning buyurtmangiz qanchalik katta yoki kichik bo'lishidan qat'i nazar sizni qamrab olamiz. Kechikishlar sizni to'xtatmasin. Bugun biz bilan bog'laning, qanday qilib yuqori sifatli ko'tarilgan kirish pol panellari sizning biznesingizni rivojlantirishi va loyihalaringizni yo'naltirishda yordam berishini bilib oling. Har bir panelda aniqlik, ishonchlilik bilan uchrashadigan Abiatni tanlang.